Assalamualaikum, hörmətli qeyrəndaşlar. Şərq Türkistan sürgündə hökumət televiziyasının xəbərlər proqramısını kirşələni qızdın qarşalımız. Döndə təfsili məzmin bir nəyə diktanlığı sunumuz. Taliban Afganistan'ı egallagandan Xitay Afganistan xalqının tanlışığa hörmət qıldığanlığını aytıp, Beijingnin Kabuldagi Taliban rəhbərligidəki hökumətni ehtiyatçılıq bilan qollaydığanlığını bildirdi. Xitay Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Hua Chunying Beijingning Talibanlar Kabulga besib kirgandan buyongi tunji rasmiy so'zida Afg'oniston vaziyatining allaqachon zo'r o'zgarishlarni boshdan kechirganligini, Afg'oniston xalqining orzusiga, tanlishiga hurmat qilganligini aytdi. Huaning bu bayonoti Yer shari vaqt gazetasi tomonidan e'lon qilingan bosh maqoladan keyin e'lon qilingan bo'lib, maqolada Amerikaning Afg'onistonni qayta qurishdagi 20 yillik tirishchanligini butunlay mag'lubiyat deb atagan va Talibanlarning hukumatga qaytib kelishi Amerikaning inoatiga og'ir zarba bergan. Bosh maqolada yana Amerikaning umidsizlik bilan cheklanish plani Amerikaning ittifoqdoshlariga bergan va'dasining ishonchsizligini ko'rsatib berdi. Uning manfaati ittifoqdoshlaridan voz kechishni talab qilganda Washington qilcha ishkilanmasdan bunday qilishga bahona topa olaydi deyilgan. Tahlilchilar Talibanning bexatarlik masalasi qondirilsa, hokimiyatga qaytib kelgandan keyin Xitoyning Afg'onistondagi ta'siri va strategik manfaatini kengaytirishni umid qilganligini o'ttirib qo'yishdi. Avstraliyaning sobiq bexatarlik amaldori va Afg'oniston mutaxassisi Klaud Rakspis Talibanlar Xitoy bilan bo'lgan munosabatini Beijing bexatarligiga tahdid deb qaragan Sharq Turkiston Islom harakati bilan bo'lgan aloqadan ustun o'ringa qo'ydi dedi. Hindiston hukumat amaldorlari Xitoyning bir belbog va yo'l tashabbusining muhim hamroyi. Uning bayroqdor ul aslaya qurilish plani bo'lgan Pokiston orqali mablag' bilan ta'minlanishini umid qilganligini aytdi. Xo'a Talibanlarning uch hukumat qurish va Afg'oniston xalqi shundoqla chet el elchixonalarining bexatarligiga kafolatlik qilish va'dasini gavdalantirib, Xitoy bu va'dalarning amalga oshishini umid qiladi dedi. Talibanning yuqori darajalik rahbarlari oldingi oyda Xitoyning diplomatiya ministri Wang Yi bilan ko'rishganda, Talibanning Sharq Turkiston uchun Xitoyga qarshi harakat qilgan tashkilotga qarshi turadiganligi haqida va'da bergan edi. Indoneziyadagi Muhammad o'quvchilar jamiyati markazi hay'atining raisi Rimbo Bokis Indoneziya Olimpiya komitetidan Xitoy Sharq Turkistonda yurgizayotgan irqiy qirg'inchilikni to'xtatmoqchi 2022 yilda o'tkazilgan qishloq olimpik tantarbiya musobaqasiga sohib xalliq qilishiga e'tiroz bildirishni talab qilib, Indoneziya olimpik komitetining Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni to'xtatishda muhim rol o'ynashi kerakligini ta'kidladi. Rimbo Bokis seshanba kuni Indoneziya olimpik komiteti xalqaro olimpik komitetiga Xitoyning qishloq olimpik tantarbiya musobaqasining sohib xalliqini qilishi haqida qayta o'ylanishi uchun besim ishlatish kerak dedi. Shundoqla Indoneziya Avam Palatasidan Amerika parlamentining izdan mengib texima aktiv rol o'ynashini, dunyo davlatlaridan Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik, insoniyatga qarshi jinoyatlarni Xitoy to'xtatmasa 2022 yillik qishloq olimpik tantarbiya musobaqasini boykot qilishni talab qildi. Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani poytaxtdan qochib, Talibanlar prezident binosini kontrol qilib bir necha soatdan keyin Xitoy davlat ishlari kotibi Wang Yi Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken bilan telefonda so'zlashib, Amerika askerlarining Afg'onistondan tizdan chekinishi og'ir salbiy ta'sir paydo qilganligini, Amerikaning Afg'onistonning muqimligi, ma'lumotchiligining oldini olish va Talibanlar o'tkazilgandan keyin tinchlikni asliga keltirishda ijobiy rol o'ynashi kerakligini, hokimiyatning xalqning qo'llashidan ayrilolmaydiganligini, huquq va harbiy vositalar bilan masalalarni hal qilishning mumkin emasligini, aksincha masalalarni ko'paytirishdaligini, bu jihatdagi darslar astoydil o'rganishga arziydiganligini, Xitoy va Amerika Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bexatarlik kengashining doimlik a'zolari, xalqaro sistemaning muhim qatnashchilari bo'lganligidan yer sharidagi har xil xirslar va rayon xarakterlik jiddiy qiziq nuqta masalalarda ikki davlatning moslashishi va hamkorlikni qanot yoydirishi kerakligini, xalqaro jamiyatning buni taqozolik bilan kutayotganligini, ammo Amerikaning aktivlik qilolmayotganligini, Xitoyni cheklab va bostirib, Xitoyning qonunlik huquq manfaatigasiga yetkazayotganligini, yana bir tarafdan Xitoyning hamkorligini umid qildiganligini aytgan. Sharq Turkiston Islom partiyasini terrorlik tizimidan chiqarib o'tganligini tanqidlab, Talibanni qo'llaydiganligini bildirib tursa, odatda bo'yicha yuzini qiyalashtirib, Amerikani terrorlikka qarshi turishda qo'sh o'lcham qo'llangan deb aytilgan. Xinhua agentligi telefon ziyoratini xabar qilib,
Wang Blinkenga Amerika chet el medeniyet endisine oxşumagan medeniyet ve tarihi şeraitqa ege dövlette xalğanca yaki mexanikli qolunışqa bolmaydığanlığını ispatladı dedi. Amerika prezidenti Joe Biden Talibanların Afganistan'ı işğal qılışını, Afganistan'ın rehberlerinin qeçişini ve Afganistan armiyasının qurallıq təşkilatqa qarşı turışını xalımğanlığını ayıpladı. O öz növbətində Amerika və Xitayın xalqara və rayon xarakterli mühim məsələlərdə əlaqəni saxlamasının mühimliyini etdi. Talibanlar tezlikdə ilgiləndikdən kən düşənbə günü Afğanistandan qaçışını ümid qılğan minlərlə fuqaralar Kabul aerodromunun uçuş yoluna lıq doldu. Vətən onun söyğənlərə aid. Vətəni söyməknin həqiqi mənası qoldan getməgəndə onu yüksəltmək. Qoldan ketkende tajavuzcudan kutkozmak. Vatanperverlik royini yokatkan bir insanın kazanğan mal dünyası. Erişken mansep şöhretinin hiç nimege ahmeti yok. Hazreti Ali raziyallahu anhu, şahsi menfaatınızge ziyan yetkizgen insanını keçirişke boludu, ama vatanınızge ziyan yetkizgen insanını keçirişke bolmaydı digen. Bu yerdeki keçirişke bolmaydı demek, tajavuzcu bilen güreş kılmak ve vatanını azat kılmak digen mänide geliyordu. Hörmətli görürmənlər, xəbərlərimizdən köyün alaq üçün köp rəhmət. Gələr qıtınq proqramımız görüşkəcə Allah'a amanət boğazlə.